Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz muxlislari. 23-fevraldagi original testlarni tahlilini davom etamiz. 5-misol. X kvadrat barobar 2024 ning 2048 ning 24-si va ko'pincha zost y 512 ning 5-si bo'lsa y taqsim x ni topishimiz kerak. Buni yechish uchun biza bilishimiz bo'ladigan tushuncha 2048 2 ning 11-si 512 esa 209-si ekanligidan quyidagi tengligini hosil qilamiz. X'imiz 2048 12-si, ya'ni 2048 degani 2 11-sining 12-si, ya'ni darajaning xossasiga ko'ra daraja ko'rsatkichlari ko'paytiriladi, ya'ni 2 ning 132-si. Endi ikkinchi tenglikni ikkala tomonni ko'pga oshirsak, y'imiz barobar 512 ning 5-sining kubi, ya'ni 512 degani 2 ning 9-sining 5-sining kubi, ya'ni darajaning xossasiga ko'ra 2 ning 135-si. X taqsim y barobar x deganimiz 2 ning 132-si, y deganimiz 2 ning 135-si. Darajaning xossasiga ko'ra daraja ko'rsatkichlarini ayirsak 1 taqsim 2 ning kubi, ya'ni 8 ga teng bo'ladi. 1 taqsim 8 ga teng bo'ladi. Javob. 6-misolimiz quyidagi ko'rinishga ega, soddalashtirish kerak. Ya'ni e'tibor beradigan narsamiz ildizost 15, ildizost 10, ildizost 33, ildizost 22. E'tibor beradigan bo'lsak, birinchi va 4-ifodadan ildizost 5 chiqarsak, ildizost 3 minus ildizost 2. Ikkinchi va 3-ifodadan ildizost 11 chiqarsak, ildizost 3 minus ildizost 2. Yani ikkalasiga ham ildizost 3 minus ildizost 2 umumiy ko'paytuvchi chiqara olsak, mana bu ko'rinishda bo'ladi. E'tibor bersak, surat va mahrajiga ildizost 3 va ildizost 2 bor. Mana bu 108 deganimiz 6 ildizost 3, ildizost 72 degani 6 ildizost 2. Qisqartiradigan bo'lsak, 11 minus 5, ya'ni 6 ga teng, 6 ni 6 ga bo'lsak 1 ga teng bo'ladi. Keyingisi 7-misolimiz kasr mahrajini irratsionaldan qutqaring. Ya'ni kasr mahrajida irratsional son bo'lmasligi kerak. Buni yechish uchun dastlab 2 plus ildizost 3 minus ildizost 5 edi. Uni quyidagi ko'rinishda yoza olamiz. Mana bu 2 plus ildizost 3 ni alohida bir yig'inda ildizost 5 ni alohida deb oladigan bo'lsak, quyidagi ifoda bo'ladi. Ya'ni mahrajda qo'shmasiga ko'paytiramiz. Qo'shmasiga ko'paytirsak, qisqa ko'paytirish formulasiga ko'ra surat mahrajning qo'shmasi, mahrajga e'tibor bersak a kvadrat minus b kvadrat. Ya'ni bunga ko'ra ildizost 2 plus ildizost 3 plus ildizost 5, buni ochib chiqsak 5 plus 2 ildizost 6. Bu esa 5. 5 bilan 5 qisqarsak 2 ildizost 6 qoladi. Yani e'tibor bersak, mahrajga ildizost 6 bor. Uni yo'qotish uchun surat mahrajini ildizost 6 ga ko'paytiramiz. Natijada ildizost 12 plus ildizost 18 plus ildizost 30 taqsim 12. Uni ildiz xossasiga ko'ra 12 deganimiz 4 kara 3, ya'ni 2 ildizost 3 plus 3 ildizost 2 plus ildizost 30 taqsim 12. Bu esa B javob. Keyingi masalamiz qiziqarli masala. 8-masalamiz. Agar arifmetik progressiyada 14-xat 20 ga, 28 ta xat yig'indisi 600 ga teng bo'lsa, S28 ni topishimiz kerak. Bizga ma'lumki, 28 ta xat yig'indisi birinchi xatga 28 xat qo'shib 2 ga bo'lib 28 ga bo'lganimizga teng. Bu 600 ga teng. A1 plus A28 600 taqsim 14 ga teng. 28 bilan 2 qisqarsa 14. Ya'ni 300 taqsim 7. Endi arifmetik progressiyaning xossasiga ko'ra A1 plus A28 A4 plus A15 ga teng. Ya'ni indekslar yig'indisi teng bo'lishi kerak. A15 deganimiz A14 plus D deganimiz. O'rniga qo'yib hisoblasak 2 ta A14 plus D. Endi bundan nimani topmoqchimiz? D ni topmoqchiman. Buni mana bu yerga olib kelib qo'yadigan bo'lsak, D barobar 300 taqsim 17 minus 2 ta A14. 2 ta A14 deganimiz 2 kara 20. Hisoblaydigan bo'lsak, 40 ta 280 taqsim 7 deydigan bo'lsak, 20 taqsim 7 ga teng bo'ladi.
Endi biza A28 topishimiz kerak. A28 deganimiz A14 ga 14 ta dani qo'shganimizga teng. A14 20 plus 14 ko'paytiramiz 20 taqsim 7. Ya'ni dani qiymati 20 taqsim 7 chiqadi. Qisqartiradigan bo'lsak ikkitadan 40 20 ga 40 qo'shsak 60 ga teng bo'ladi. Keyingi masalamiz kamayuvchi geometrik progressiyada dastlabki 3 ta xat yig'indisi 14 ga teng. Ularning kvadratlarini yig'indisi 84 ga teng bo'lsa, geometrik progressiyaning dastlabki 6 xatini toping. Dastlabki 3 ta xat yig'indisi, ya'ni B1, B2, B3imiz 14 ga teng. Kvadratlarning yig'indisi 89 ga teng. B1 ni chiqaradigan bo'lsak, 1 plus q kvadrat 14 ga teng. Bu yerdan B1 ni kvadratini chiqaradigan bo'lsak, 1 plus q kvadrat plus q ni 4 84 ga teng. Endi mana bu ifodani kvadratga oshiramiz. Kvadratga oshirsak 196 miz barobar B1 kvadrat, ya'ni A plus B plus C ni kvadratiga ko'ra birinchi sonning kvadrati plus ikkinchi sonning kvadrati, uchinchi sonning kvadrati ikkilangan ikkita sonning ko'paytmasi ikkilangan mana bu ko'rinishda bo'ladi. Buni alohida yozib chiqadigan bo'lsak, e'tibor bersak, mana bu ifodamiz 84 ni beradi. Mana bu ifodamiz esa B1 1 plus q kvadratimiz 14 ni beradi. Ya'ni o'rniga qo'yadigan bo'lsak, B1 qo'yimiz 196 minus 84 taqsim 28 ga teng. Ya'ni qiymati 112.28 bo'lsak 4 ga teng bo'ladi. Endi mana bu ifodaga ko'ra B1 1 plus q kvadratimiz 14 ga teng. Bundan foydalansak 4 taqsim q plus 4 q 14 ga teng. Bundan q ni ko'paytirib hisoblaydigan bo'lsak, quyidagi kvadrat tenglamamiz hosil bo'ladi. Endi uchala xatni ham 2 ga bo'larsak, oddiygina kvadrat tenglama bo'lib qoladi. Kvadrat tenglamani ildizlarini topadigan bo'lsak, bittasi 1 taqsim 2, ikkinchisi 8. Endi masalaning shartiga ko'ra kamayuvchi geometrik progressiya degani uchun qo'yimiz 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Qo'yimiz 1 taqsim 2 ga teng bo'lsa, B1 qo'yimiz nimaga teng edi? 4 ga. Ya'ni 4 ni qo'yga bo'lamiz. Ya'ni 8 ga teng. Endi geometrik progressiyaning 6 ta xat yig'indisi quyidagi formula bilan topiladi. Ya'ni B1 1 minus q ni oldinchisi taqsim 1 minus q. Buni hisoblaydigan bo'lsak, 1 minus qo'yimiz 1 taqsim 1 minus 1 taqsim 2, ya'ni 16 bo'lib ketadi. Buni hisoblaydigan bo'lsak, 63 taqsim 14, ya'ni 63 taqsim 4, 15.3 taqsim 4. E'tibor beradigan bo'lsak, bu A javob ekan.